Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Boboy, shu zaharni o'zingiz sinovdan o'tkazib berasiz. Nima? Mirobning dafatan rangi bo'zardi. Qanday qilib? Iye, meni qanaqa yo'l bilan o'ldirmoqchi edingiz? Aytganmidi o'sha zahar bergan? Ha, choygami, ichkilikkami solib qo'yishimni tayinlagandi qizig'ar. O, unda siz ham choyga solasiz-da ichib ko'rasiz. Agar o'lib qolaman-ku. Javdiray-javdiray ortga tislana boshladi Mirob. Axir, Tolib Mirobning so'nggi gapini eshitib qotib-qotib kuldi. Biroq tezda o'zini bosib, qaytadan gap boshladi. Qo'rqmang, hazirlashdim, dedi Mirobning yelkasiga qoqib. Sizni bir tekshirib ko'rdim-da, boboy. Bu narsaning nimaligini o'zim ham yaxshi bilaman. Qo'rqmang. Buni-chi, boshqa bir odamga ichiramiz. Shuni aytmoqchi edim. Kimga? Tanishmi? Shaxsan sizga tanishmas. U ayol kishi, Bahromning suyukli xotini. Hozir balnitsada o'sal yotibdi. O'shanga ichirib kelasiz. Dushmandan shunday yo'l bilan o'ch olamiz. Tushundingizmi yo yana qaytaraymi? Haligi qo'lga tushib qolsam-chi? Bu yog'i sizning muammoingiz. Ehtiyot shart, yoningizga yigitlardan birovini qo'shib beraman. Ammo u ichkariga kirmaydi. Nima deysiz? Ayolga o'zingizni qanday tanishtirasiz? Qanaqa yo'l topasiz? Bu sizning ishingiz. O'ylang, kallani ishlating. Aks holda Mirob gapning indallosini eshitishga toqat qila olmadi. Shoshib Tolibning so'zini kesdi. Bo'ldi inim, tushundim, tushundim. Aytganingizday qilaman. Shunday deyishga dedi-yu, ammo ichidan zil ketdi. Sababi u umri bino bo'lib odam bolasini o'z qo'llari bilan o'ldirib ko'rmagan. Bunday ishga qo'l urishni tasavvur ham eta olmasdi. Meliboy Mirob qiziga shikast yetmagani, nomusi toptalmaganiga allaqachon amin bo'lgandi. Buni Tolibning ko'z qarashlari aytib turardi. Ana endi agar shunga qadar intiqom Mirobdek yuvosh, beozor, kamsukum odamni qotillikka qo'l urishga undagan, bu chirkin, kir ishni bemalol uddalashga qattiq ishongan bo'lsa-da, qalbi xotirjam tortib, ruhi yengillashgach, yuragini vahim bosdi. Birovga dori berib, uning o'lishini tomosha qilishini qayta-qayta tasavvur etdi-yu, qalbi tipirchilab qoldi. Peshonasini halitdan sovuq ter bosib, ikki o't orasida qolgan banda kabi garangsiy boshladi. Tahlika iskanjasida ekaniga qaramay, qanday bo'lmasin, bir bahona topishi, Tolibni chalg'itishi, bu ishni yo'qqa chiqarishi lozimligini payqadi. Ammo qanday qilib? Tolib allaqachon dushmanning zavjasini yo'q qilish harakatiga tushib bo'ldi. U o'z niyatini amalga oshirish, xumordan chiqish uchun Mirobni qotillikka undamoqda. Mayli edi, agar o'lajak Bahromning o'zi bo'lsa alam qilmasdi. Axir, u ojiza ayol-ku. O'sal yotgan bir begunoh ayolni qaysi vijdon bilan o'ldiradi? Mana shu qo'llari bilan aslo. Bundan ko'ra Mirobning o'zi o'lib ketgani durust. Shunda tinch bo'ladi. Sof vijdoni bilan jon taslim qiladi. U dunyoga yorug' yuz bilan boradi. Mirob o'zicha sal ayyorlik qilishni ma'qul ko'rdi. Inam, nihoyat ikkilana tilga kirdi Mirob. Bahrom aytgandiki, shotirlari meni izma-iz kuzatib yurarmish. Ularga sizni o'ldirganimni isbot qilib berishim lozim ekan. Aks holda, shunaqa deng, Mirobga ayyorona boqdi Tolib. Qo'rqyapsizmi? Halitdan vahimaga tushib qoldingizmi? Gap unda masu, dedi Mirob hayiqqan namo Tolibga qarab qo'yarkan. Baribir ular dushmanimizda. Gapingizda jon bor, boboy. Dushmanni yo'q qilish uchun birinchi navbatda nima qilish kerak, bilasizmi? Bilmasam, yelka qisdi Mirob. Bunaqa ishlarga mana bu xomkalla yetmasa, chalg'itish kerak, boboy, chalg'itish. Chalg'itish deysizmi? Qanday qilib? Men shahar ko'chalarini yaxshi bilmasam, ular bo'lsa. Tolib Meliboy Mirobning soddalarcha bergan javobini eshitib qota-qota kuldi. Lekin darrov jiddiy tortib, mushtlarini tukkancha fikrlay boshladi. Ha, bunday qilamiz, dedi u to'satdan qarshisidagi stolni bir mushtlab. Siz meni o'ldirishingiz kerak. Yo'q, ey xudo asrasin, deb yubordi Mirob qo'rqib-pisa ortga tislanib. Sizday odamni o'ldirish? Yo'q, men unday qila olmayman. Axir, qanaqa odamsiz o'zi? Mirobni jelkib berdi Tolib. O'lguday ovsarsiz-a-ve, men bog'dan kelsam siz tog'dan kelasiz.
eshitingda bunday odamning gapini oxirigacha. Xo'p, xo'p, inim, aybdorona bosh egdimiroq. Qo'rqib ketdim-da. Armiyada xizmat qilganmisiz o'zi? Sizdan so'rayapman. Ha, inim, Germonda xizmat qilganman. Jangga kirgan askar qo'rqmasligi, botir va dov yurak bo'lish kerakligini uqtirishganmidi komandirlaringiz? Uqtirishgan. Unda nega ishtonini hul qilgan boladay qaltirab qoldingiz? Biz jang maydonidamiz. Sizga o'xshaganlar qo'rqib qochaversa, dushman hammamizni yer tishlatib ketadi-ku. Yo, noto'g'ri gapirdimmi? Juda to'g'ri, dedi Mirob hamon yer chizib. Bilmay, haligiday, biling, biling, hammasini bilishingiz shart. Ilgari ham aytganman, o'zimga qolsa, sizdaqi cholni o'rtimdan dumday ergashtirib yurishga sira toqatim yo'q. Nima qilayki majburman. Shunday bo'lgandan keyin men o'zimni suvga otsam otasiz, chiqsam chiqasiz. Uqdingizmi, boboy? Uqdim, tushundim. Aytavering, inim. Biz zo'r yo'l qilamiz. Davom etdi to'lib. Shunday yo'l topamizki, dushman g'aflatda qoladi. Juda ham ayyorona yo'l tutamiz. Xo'p, siz nima desangiz men tayyorman. Nima qilay? Ayol masalasini keyinga surib turamiz. Siz ertaga barvaqt ko'chaga chiqasiz. Hushyorlik bilan orqa oldingizni kuzatasiz. Agar rostdan ham Bahrom ortingizdan odam qo'ygan bo'lsa, ko'rasiz o'shani. Hozircha shuni aniqlang, qolganini keyin gaplashamiz. Bo'pti, xuddi shunday qilaman. Ertaga yo'q vaqtli ko'chaga chiqaman. Endi borib damingizni oling. Shu ish bitsin, ana undan keyin qishlog'ingizga jo'nataman. Qizingizdan xabar olib kelasiz. Umringiz ziyoda bo'lsin. U dunyoyu bu dunyo kamlik ko'rmang. Boring, hamma yoq duoga to'lib ketdi. Sal chakagingiz tinsin, xonangizga kiring. Meliboy Mirob Tolibning so'nggi zardali va kinoyali so'zlar alam qilsa-da, ilojsiz tishini tishiga bosdi. Hayolan qarg'anib, bildiragancha o'zi uchun ajratilgan xonaga yo'l oldi. Meliboy Mirob tun bo'yi deyarli uxlay olmadi. To'lg'onib chiqdi. Ruhan azoblanishlar, bo'lar bo'lmas o'ylar, qo'rquv, hadiklar uni adoyi tamom qila yozdi. O'tgan umrini sarhisob qildi. O'ylab, mulohaza qilib ko'rsa, qalbida armonlar bisyor ekan. Shularning eng alamlisi Tolib kabilarga yo'liqqani-yu, o'zi sezmagan holda katta o'yinga aralashib qolgani bo'ldi. Axir, bunday qismatga yo'liqishi 7 uxlab tushiga kirmagan. Bir umr qishloq ko'chasida katta kollektor bo'yida kun o'tkazgandi. Nima bo'ldi-yu, shayton yo'ldan urib katta shaharga jo'nadi. Afsus, taqdirni o'zgartirib, o'z yo'rg'inga yurgiza olmaskansan odam. Taqdir charxpalagi bir aylandi-yu, hammasi chalkashib ketdi. Mana endi bu ko'rguliklarga qanday chap berishni, qimordan-da qaltisroq, shafqatsizroq bu o'yin maydonidan qanday chiqib ketishni bilmayapti. U yog'iga ag'darilsa ham, bu yog'iga o'girilsa ham baribir yovuzlar, yomonlar, zo'ravonlar changalida qolib ketyapti. Ular Mirobni har tarafdan siqishmoqda, azoblashmoqda, xo'rlashmoqda. Mayli, shu ishini ham bitirib beraychi. Xayolidan kechirdi Mirob shiftga termilgan ko'yi. Qishlog'imga jo'natsa bas, qaytib kelib bo'pman. Jonimga tegib ketdi bularning qiliqlari. Ustimdan kulgani kulgan, men simasliklarga toqat qila olmayman. Bardoshim yetmaydi. Shunday deyman u, ular baribir zo'rda, hukumatga chap berib, bilgan qandini yeydi-yu, men kim bo'pman? Bir ursa o'ladigan holim bo'lsa, ish qilib, shularni ham insofdan qismasin. Ko'ngillariga zarracha bo'lsa ham iliqlik ato etsin-u, men g'aribni tinch qo'yishsin. Ertasi kuni Mirob Bobo Quyosh sarvari olamga zarrin nurlarini ulasha boshlaganda, uyqusiragancha katta ko'chaga chiqdi. Tolib tayinlaganidek, duch kelgan tomonga yurdi. Sezardi, Bahrom ham anoylardan emas, baribir ortidan odam qo'yadi. Ular Mirobni kuzatishadi, poylashadi. Qaltis qadam tashlaganini sezissa, kallasini olib ketishdan da toyishmaydi. Yoki ikki qo'ltig'idan tutib, qayoqqadir sudraklab ketishadi. U har bir qadamida kattakon xavfni his etgan holda shahar tomon ichkarilab boraverdi. Hech kim to'xtatmadi, hech kimga yo'liqmadi. Hayron bo'lib, markaziy bozorni kezdi. Yana tinchlik hukmron bo'ldi. O'zimni xu anavi kattakon mashina tagiga tashlasam-chi,
o'yladi u yurishdan to'xtab. Menga nima zaril yelkamda shuncha yukni ortmoqlab yurib? Bir kun tug'ilmoq, bir kun o'lmoq degan gaplar bor. Kasalga chalinib, yo uyqu orasida o'ldim nima-yu, mashina g'ildiraklari ostida jon berdim nima? Jonim jinday og'riydi. Tamom, hammasidan qutulardim. Mana bu shimildiriqlarga vassal bo'lib yurmasdim.